Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Mana bugun 15-iyul haftani 6-kuni. Mana avtobusimiz davlat tomonidan qo'yilgan Ustrans kompaniya avtobusi Moskvaning metro Novoyasinsk avtovokzaliga kirib kelyapti. Bu avtobus doim mana ana shu vaqt kechki payt 7 dan o'tib kirib keladi. Chiqib ketishi ro'na 8:30 ga bo'ladi. Bu davlat tomonidan qo'yilgan İşonarlı Ustrans kompaniya. Hozir avtobusimiz vokzalda kirib 1,5 soat turadi. Agar kimda kim bilet kerak bo'lsa, mana shu ekrandagi ekranga raqamlarimizni qo'yib qo'yamiz, bemalol telefon qilaverasizlar. Telefon nomerlarimiz 965 212 98 84. Davlat tomonidan qo'yilgan Ustrans kompaniya nomeri ham 972 ekan.